elektrolitik dissotsiyalanish 33 uchinchi test o'zbekcha to'plamda 32 ikkinchi test ruscha to'plamda 600 ml 0.2 nol ikki kislota eritmasiga necha ml 0.05 butun nol kislota eritmasi qo'shilsa pH 1 bo'ladi 600 ml degani 0.6 olti litr bo'ladi 0.2 ikki bo'lsa 0.2 mol taqsim litr eritma degani 0.2 mol taqsim litr ikkalasini agar ko'paytiradigan bo'lsam nol o'n ikki mol ash xlor chiqadi demak xlorid kislota bor ash xlor necha millilitr xlorid kislota qo'shilganda bash bo bir bo'ladi deb so'rayapti hop endi xlorid kislotani konsentratsiyasi s plyus xlor minusga so dissotsiyalanadi vodorod ionlari konsentratsiyasi 0.1 bo'lganda 0.1 bo'lganda pH 1 bo'ladi chunki 0.1 ni logarifm qiladigan bo'lsam 1, 1 chiqadi ya'ni bu pH. Xo'p. endi konsentratsiya 0.1 bo'lishi uchun xlorik kislotadan qancha qo'shilishi kerak 0.05 butun nol kislotadan hozir bizda konsentratsiya 0.12. 0.12 ikki nol o'n ya'ni bu x litr agar maylar konsentratsiyani litrga ko'paytirsam, mol chiqadi bu yerda endi nol olti plyus barobar nol bar. degan tenglama demak h nol bir degani ash xloram nol bir kerak va xlora 01 bo'lish kerak agar de. bu yerda desotsash darajasi 100% bo'lganda endi 0,06 01 nol olti plus nol bir x barobar nol o'n ikki plyus nol butun nol besh ix ayiraman bu yerda qoladi 0,05x nol besh 0,12 dan 0,06 ni ayiraman bu yerda qoladi 0,06. x barobar 0,12. demak 120 ml degani bu 0,12. butun a bu yerda 0,12 emas 1,2 butun 0,06 chiqar 0,05 ga bo'lsam demak 1.2 butun degani bu 1.2 ikki litr ya'ni 1200 ming ikki degani s variant